Mana bu go'zallikni qaranglar. Yana bir narsa ko'rsataman. Biz insonlarning qo'lidan xuddi mana shuni ish ham keladi. Buni qaranglar. Qachonlardir shu yerda tog' bo'lgan. Xuddi shular qatorida. Endi undan asar ham yo'q. O'zimiz yaratgan texnikalar bilan bemalol tog'larni ham chirparchin qilib tashlasak bo'ladi. Shunchaki ustini tekis qilib olib qo'yishgan-da. Shu joyga zavod, fabrika, shunga o'xshash narsalar quriladi. Buni qaranglar. Mana bizni qo'limizdan yana nima keladi?